diqqat tezkor xabar rossiyadagi barcha o'zbekistonlik migrantlar jiddiy ogohlantirildi rossiyadagi o'zbekistonliklar o'zlarining bank karta va boshqa shaxsiy ma'lumotlarini ishonchsiz shaxslarga bermaslik bo'yicha ogohlikka chaqirildi bu haqda tashqi mehnat migratsiya agentligi xabar berdi unga ko'ra voronejdagi petorichka tuladagi meros grup korxonalarida va moskvadagi nijniвартовсkida ishlayotgan o'zbekistonlik migrantlar bilan o'tkazilgan uh uchrashuvlarda mamlakatda xorijda ishlayotgan fuqarolar ularning oila a'zolari va yaratilgan imtiyoz va imkoniyatlar qonuniy mehnat migratsiyasining afzalliklari haqida ma'lumot berildi fuqarolar rossiya qonunlarini buzmaslik o'zlarining bank karta va boshqa shaxsiy ma'lumotlarini ishonchsiz shaxslarga bermaslik bo'yicha jiddiy ogohlantirishga chaqirildi videoga layk bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang rossiyadagi eng so'nggi yangiliklarni birinchilardan bo'lib bizning kanalimiz orqali doim kuzatib borishingiz mumkin e'tiboringiz uchun kattakon rahmat